Chempionlar Ligasida ham bor yo'q 8 ta jamoa qolmoqda va ushbu chorak finaldagi deyarli barcha juftliklar intrigali super uchrashuvlar taqdim qilishadi. 8 ta jamoaning 7 tasi Yevropa Grand klublari va so'nggi bir necha yillarda chorak final bunchalik qiziq bo'lmagan. Videoga like bosib kanalga obuna bo'ling. Biz esa rolikni cho'zmasdan 1/4 final juftliklariga o'tamiz. Liverpool PSG. Birinchi juftlik Liverpool PSG o'tgan yili Chempionlar Ligasi chorak finalda ham aynan ushbu jamoalar to'qnash kelishgan va u juftlikda Liverpool yaqqol favorit edi. Lekin penaltilar seriyasida PSG g'alaba qozonib, keyinchalik Chempionlar Ligasini ham qo'lga kiritgan edi. Bu yil ham shunga o'xshash vaziyat, lekin bu safar favorit parijliklar. Chunki PSG Chelsea bilan nimalar qilib tashlaganini o'zingiz ko'rdingiz. 2 o'yin natijasida 8-2. Qolaversa Liverpool ham hozir yaxshi formada emas. APLda ishlar chatoq va kalit futbolchilarning jarohatlari Mersisaytliklarni qiyin ahvolga solmoqda. Liverpool Galatasarayni 4-0 yutgani bilan ham keyingi bosqichga o'ta olmasa kerak. Bunga asosiy sabablar jamoa ochiq futbol o'ynab, himoyada juda ko'p xatolarga yo'l qo'yayotgani. Lekin PSJning muammosi ham aynan shunda. Joao Neves yo'qligi sabab yarim himoya oldingidek stabil emas. Hujumdagi futbolchilar ham ulardan kutilgan natijani ko'rsatishmayapti. Ayniqsa Usman Dembele. Faqatgina Xvicha Kvaratskhelia va Bradley Barcola oldingi darajasini saqlab qolishgan. Eslatib o'taman, birinchi uchrashuv Parijda, javob o'yini esa Liverpoolda bo'lib o'tadi. Va aynan shu sababli ham ushbu juftlikda PSG keyingi bosqichga o'tishi 55 ga 45 deb hisoblaymiz. Chunki Liverpool o'z muxlislari oldida baribir boshqacha o'yin ko'rsatadi. Barsa Atletico. Keyingi o'yin Barselona va Atletico Madrid. Ushbu jamoalar 10 kun ichida bir-biriga qarshi 3 marta o'yin o'tkazishadi. Oldin 4-aprel kuni Metropolitanoda La Liga doirasidagi uchrashuv, 8-aprel kuni Chempionlar Ligasida Camp Nou'dagi birinchi o'yin va 14-aprelda yana Wanda Metropolitanoda javob o'yini. Aynan ikkinchi uchrashuv Atletico maydonida bo'layotgani sabab ham keyingi bosqichga o'tish koeffitsiyenti 50 ga 50. Ha, Barselona Camp Nou'da g'alaba qozonishi mumkin, lekin Wanda Metropolitanodagi so'nggi o'yinni yaxshi bilasiz. Atletico birinchi taymning o'zida Barsaga 4 ta gol kiritgan edi. Lekin menimcha bu safar kataloniyaliklar bunday xatolarni takrorlashmaydi va barchasi 14-aprel kuni hal bo'lishi kerak. Kunday hamda De Jong jarohatdan qaytishsa, albatta bu Barsaga katta plyus. Lekin ular qanday formada o'ynashi hozircha noma'lum. Atleticoda ham muammolar yetarlicha. Jamoaning yetakchilari Alvarez va Griezmann ba'zi o'yinlarda yo'qolib qolishmoqda. Barselonaga qarshi kubokdagi javob o'yinida ham na Alvarez na Griezmann yetarlicha xavf tug'dira olishmadi. Barselonaning yomon himoyasi Lewandowski va Ferranning rasvo realizatsiyasi hamda Atleticoning nostabil o'yinlari sabab ushbu jamoalarning yarim finalga yo'l olishi 50 ga 50. Sporting Arsenal. Eng intrigasiz va favorit aniq bo'lgan juftlikka ham yetib keldik. Arsenal va Sporting. Portugaliya jamoasi Bujoglimpga qarshi super comeback evaziga chorak finalga yo'l oldi. Lekin baribir Sporting chorak finaldagi jamoalar orasidagi eng kuchsiz jamoa. Norvegiyadagi 3-0 hisobidagi mag'lubiyat bunga yaqqol misol. Play-off bosqichida jamoa PSJni yutdi, lekin qolgan 3 ta katta jamoalarga qarshi o'yinda mag'lub bo'lishgan. Qolaversa Arsenal Chempionlar Ligasida g'alaba qozonish uchun asosiy favorit. Kanonirlarning himoya chizig'i Yevropadagi eng stabil va ishonchli himoya. Shuning uchun ham Arteta shogirdlari APLda birinchi o'rinda borishmoqda. Bayer bilan sal muammolar yuz berdi, lekin Sportingga qarshi o'yin juda oson bo'lishi kutilmoqda. Qolaversa javob o'yini Emirates stadionida bo'lib o'tadi. Agar Barsa Atleticoni mag'lub qilib Arsenal Sportingni yutsa, juda qiziqarli yarim final guvohiga aylanardik. Arsenalning burchak zarbalari Yevropadagi har qanday jamoa uchun muammoga aylanib bormoqda. 3 ta burchak zarbasidan kamida bitta gol urishadi. Shu sababli ham bu juftlikda Arsenal yaqqol favorit va biz uchun koeffitsient 80 ga 20. Real Bavariya. Chempionlar Ligasi 1/8 bosqichiga qur'a tashlanganda ko'pchilik muxlislar Real Madrid turnirni erta tark etishini taxmin qilishgan edi. Lekin Alvaro Arbeloa shogirdlari heyterlarga juda chiroyli javob qaytardi. Real 5-1 City. Madridning keyingi raqibi endi Bavariya. Bu yerda ham xuddi shunday vaziyat. Qog'ozda Bavariya favorit, lekin bu Chempionlar Ligasi bo'lgan sabab imkoniyatlar 50 ga 50. Keling negaligini tushuntirib o'taman. Bavariya mavsumning eng qizg'in paytida darvozabonsiz qolmoqda. Neuer ham, Sven Ulreich ham jarohat sabab o'ynay olishmaydi. Viniciusning hozirgi formasi hamda Mbappening jarohatdan qaytishini hisobga olsak, bu Bavariya uchun juda katta muammo bo'ladi. Lekin Real Madridda ham ishlar yaxshi emas.
Cityga qarshi o'yinda Kurtuva jarohat oldi va katta ehtimol chorak finalning ikkala o'yinini ham o'tkazib yuboradi. Himoyadagi muammolarni va Bavariya hujum chizig'ini hisobga olsak, Real Madrid uchun ushbu o'yin juda qiyin bo'lishi aniq. Man Cityga o'xshab myunxenliklar ham birinchi o'yinda muvaffaqiyatsizlikka uchrashsa, Real javob o'yinda kerakli natijani qo'lga kiritishi mumkin. Avtobus evaziga bo'lsa-da. Ko'pchilik nashrlarda Bavariya favorit sifatida ko'rilmoqda, lekin baribir Chempionlar Ligasi bo'lgan sabab biz uchun ushbu jamoalarning imkoniyati teng. Agar Real Bernabeuda hech bo'lmaganda 2-0 yoki 3-0 hisobida g'alaba qozona olmasa, Allianz Arenada juda qiynalishadi. Do'stlar, qaysi jamoalar yarim finalga yo'l olishadi va bu yil Chempionlar Ligasini kim qo'lga kiritishini izohlarda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, o'zingizni asrang. Assalomu alaykum. Men xalqaro tadqiqot kompaniyasi vakiliman. Hozirda O'zbekistonda sotilayotgan mahsulotlar sifatini o'rganmoqdamiz. Sizning fikringiz biz uchun juda muhim. Sizning bebaho tajribangiz mahsulotlarni yanada yaxshiroq qilishga yordam beradi. Xalqimizning ekspertiga aylaning. Video ostidagi havolaga o'ting yoki QR kodni skanerlang va so'rovnomadan o'ting.